Noldan biznes 1 million dollargacha. 4-kun. Ko'ramiz. Bugungi bizga berilgan vazifa xuddi shu fontandan bu tomonga o'rnatishimiz kerak. Chunki bu tarafga ham gazon ekiladi. Skladga kirib o'zimcha 50 metr turba olib chiqyapman, xuddi bir kunda ko'mib yuboradigandek. Ketmonni oldimda ishni boshladim. Do'mpaygan joylarda bir chekkadan tekizlab chiqdim. Oldin bilmayman bu yerlar soy bo'lganmi deyman. 10 santimetrdan keyin hamma joyi tosh ekan. Hali bu yerga biz ariq ham kavlashimiz kerak. 50 metrdan 3 qator kavlashimiz kerak. Ariq kavlashimiz uchun ketmon, лопатка, щитковой, hattoki kirka ham olib chiqdim. Yerni qattiqligidan oshnamni yordamga ariq kavlashga chaqirdim. Ishni qizig'ida oshnamni ham kameraga olmabman. Ne azob uqubatlar bilan bir tomonini soat 6 gacha zo'rg'a kavlab oldik. Mana natijasi. Hali bunaqa ariqdan 3 ta kavlashimiz kerak. Oho. Skladga kirsam hech kim yo'q, hamma ketib bo'pti. Aytgancha oshnam bor, охрана Jumaka ham bor. Aytgancha Gayka degan itimiz ham bor. Hech zeriktirmaydi. Oshnam mana mehnatkash. Qachon qarasa mehnat. Vatanga xizmat qiladigan bola mana shu bo'ladi. Jumaka, Rahmat degan bola. Jumaka золотой odam, mana shu yerda охрана si bo'ladi. Pashani ham o'tkazmaydi bu odam. Rahmat, sog' bo'lsinlar. Подписчик lar hammasi yuzga kirsin. Salomat bo'l. Jumakani gapiga qo'shilaman. Har doim sog' salomat bo'linglar. Xullas, shunaqa qilib bugungi kunni ham tugatdik. Счёт imiz 600 ming bo'ldi.